Mani hammanglar bilasizlar, hech qaysi blogerga paxta qo'yib, подход qilib, охват uchun harakat qilmayman. Lekin hozirgi paytda bitta blogerimiz bor, Sevinchka, uni hamma yaxshi taniydi. Shu qizimiz hozir kasal bo'lib qolgan. O'shaning uchun unga aytilayotgan, uni orqasidan СПИД, u yoq bu yoq battar bo'l, bir balolar, Alloh senga boshingga solibdi degan narsalarni ko'p ko'ryapman, ko'p kuzatib, ko'p o'qib, g'alati bo'lib ketyapman. Nimaga? To'g'ri, biza fahsh yo'lda yurgan insonlarni yomon ko'ramiz, tosh otamiz, u qilamiz, bu qilamiz. Lekin tavba qilganlarini ham shunaqa itaraversak, tavbasiga ishonmasak, tavbani Alloh qabul qilib turganda biza banda bo'lib turib, eski o'tmishda qilgan xatolarni yuziga solaversak, bizani musulmonligimizdan nima ma'no? Ya'ni bizani davramizga qaytgani uchun har xil o'tmishdagi qilgan xatolariga tavba qilib, yaxshi-yaxshi umid bilan, yaxshi niyat bilan, mayli, hop, nima bo'pti, kasal bo'lgandan keyin hijobga kirgan bo'lsa, mayli, зато kech emas-ku. Insonlarni eng oxirgi nafasida ham Alloh imkon beradi la ilaha illalloh deb o'lishi uchun-da, kalima bilan o'lishi uchun imkon bergan Alloh nimaga bu qizga shu dard bilan o'ziga qaytaryapti, imkon beryapti deb o'ylamaymiz. Hammamiz bong urib, og'zimizni to'ldirib aytadigan женская солидарность degani mana endi boshlanyapti. Ya'ni yomon yo'lda yurganda, faqat ochiq sochiq kiyinib yoki u yoq bu yoq qilganda, давай, mana shu qizni qo'lla, u yoq bu yoq emas, haq yo'liga qaytib tavba qilganda ham женская солидарность orqasidan bag'rimizga olaylik. Kelinglar, shuning uchun qalbimizni ozgina isloh qilaylikda, haqqiga duo qilaylik. Unaqa yolg'on narsalar bilan охват uchun kimlarnidir o'laksa xo'rla bo'ladi-yu, o'laksa xo'rlaga o'xshab kimlarnidir o'tmishlaridagi xato qilib bir balo qilganlaridan o'zlariga manfaat topadigan o'shanaqa kalxatlardan uzoq yuraylikda, o'shanaqa fitna tarqatayotganlarni сразу spam qilib, черный ga tiqib tashlanglar, haqqiga duo qilinglar. Bizani davramizga, haq yo'liga, Alloh yo'liga yana qaytibdi, inshaalloh bardavom bo'lsin, Alloh shifo bersin.